Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana biz hozir Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumanida Tarus poliyamizga tashrif buyurdi. Bu hozir batafsil ma'lumotni Azbek akamni o'zlaridan olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Azbek aka, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Xirmonga baraka aka. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Mana hozir Tarus poliyizda turibmiz. Shu eksport jarayoni deganmiz. Juda ham bir ajoyib bo'pti taruzlaringiz. Ko'rib bir havas qildik. Aka, bu hozir qaysi davlatga eksport bo'yapti? Bu taruzlaringiz haqida shu obunachilarimizga qiziqdi. Endi u qachon ekkansiz? Shu haqida bir to'liqroq ma'lumot bersangiz. Bu qadalasa endi Rossiyaga eksport bo'lyapti. Hozir Rossiyaga mana karabkalarga yeklanib, 3 tashda, maydara 4 ta yeklanib, nimaga ketyapti? Rossiyaga eksport bo'ladi. Rossiyaga? Rossiyaga eksport bo'ladi. Ona ekkanimizga endi yerga olganimizga ko'chatini 70 kun bo'lib qoldi. Martning 15-larida ochiq dalaga ekkaningiz. Dalaga olinganiga 70 kun bo'lgan. 70 kun bo'ldi ochiq maydonga ekkaningiz. Ko'chatning urug'ini qachon tashigansiz? Necha kun davomida tayyor bo'ldi? 40 kun Tbilisida yetishtiriladi. 40 kun Tbilisida yetishtirib, havolar va sovuqlar ketgandan keyin, isigandan keyin chiqarganmiz. 15-martdan chiqarganmiz. 70 kun 70 kundan o'tib pishdi, shu holga yetib keldi. Bu taruzlaringiz navi qanaqa bo'ladi? Taruzlar navi endi shu erta pishar, endi birinchi ekiladigani shu dalbu degan urug'i bor, navi. Shundan ekilgan. Bu maydoningiz necha gektar? 1 gektarga necha ming tup ekiladi? 1 gektarga 6500-7000 dona ekiladi. 3 gektar ekilgan, 20 ming ko'chat ekilgan. Xudoholasa mana hozir yarimini o'sha yig'ib bo'psalar, o'sha karobkalab. Xudoholasa yig'ib. Mo'ljal necha tonna olish mana shu yerdan 3 gektar maydoningizdan? Mo'ljal 1 gektardan necha tonna olasiz? 1 kilogram narxni olari, emini narx qiziqdi. Hozir xabarni kuzatib. Hozirgi kunda endi bugungi kunda 2200 so'mdan kiloga sotilyapti. Bir dona shablonizni necha kilodan bo'ladi? Shablon 6 kilodan yuqorisi ketadi tepasi, pastlari. Bu degani o'zi 13 ming, 14 ming so'mdan dona aylanadi. Tishkanasi. Endi 10 kiloligi bor, 12 kilo, 13 kiloligi bor. 1 gektardan necha dona yoki necha tonna olish mumkin? 1 gektardan endi bir 40 tonna, 35 tonna beryapti. Yaxshiroq bo'lsa 35-40 tonna. 50 tonnagacha beradi kattaroq bo'lsa. 50 tonna. Yer yangi bo'lsa, yaxshi yer bo'lsa 50 tonna. Endi uni taroziga tortib, yig'ganingizdan keyin ma'lum bo'ladi, ular xudo xolisa. Mana tebarakasini bersin. Ma'lum bo'ladi. Bu yerda yana qanaqa agrotexnikalar tadbirlar amalga oshirgansiz ekkaningizdan keyin? Bu yerga endi o'zingiz shu necha marta suv bergansiz, nima oziqlar bergansiz? Oziqa asosan tovuq farisi beriladi. Azot beriladi. Ekilgandan keyin. Siltira azot beriladi. Gektariga necha tonna azot? Gektariga 1 tonna. 1 tonna berasiz. Bo'lib-bo'lib. Shunday. 2 kishida bo'lib-bo'lib beriladi. Birdan berilmaydi, azozdan. 3-4 marta berganmiz. Bo'lib-bo'lib beriladi. Mana shu joyni o'zingiz qilib, o'zingiz yetishtirib, qo'shimcha ishchi kuchlar ishlatilmagan, bu yerda ishchi kuchlar ishlatilgan edi. Nimaga? Hashar orqali, nima orqali? Atay uni qo'shimcha anaqalik qilmagan. Yo'q, unday qilmaganda o'zimiz dehqonmiz. Asosan Qashqadaryo shu ertakki taruz eksport bo'yicha shunisi bilan tanilgan. Ko'kdalada. Ko'kdala tumanida eng birinchi yetishtiriladigan ko'kdala tumanida. Shu yerda chiqadi. Ha, maydan boshidan chiqqan. Bu bir marta uziladi bo'ldimi? Yo'q, yana suv bersa yana tegib chiqadi. Yana chiqadi. Hozir sizga bu birinchi uzummi? Birinchi uzum. Yana xudo xolasa yana bir ikki hosil olamiz hali buni. Suvlasak, nima qilsak, yana beraveradi. Hosil beraveradi. Kichkina maydalari. Hozir ko'rsatib o'taramiz. Mana maydalari ham o'zi ko'rinib turibdi. Juda ham ko'paygan. Suvni berdingmi, yana gulga kirib, yana hosilga kirib ketaveradi. Yana ikki marta tuz olasiz. Bemalol. Ikki marta tuzlasa bo'ladi, bemalol qarashsak. Yana dorisini suvini bersak. Bir tutdan shunda nechta? 2ta, 3tagacha hosil olsa bo'ladi? 2ta ishda olsa bo'ladi-da endi. Birinchi terimda bittadan qolgani yaxshi, kattaroq bo'ladi. Bittadan olasiz bo'ldi. Bittadan sifat eksport bo'lib, eksportga shu birinchisi faqat. Palak yaxshiroq bo'lsa, ikkitadan bo'lmasa bittadan olinadi-da. Ha, zo'r ajoyib. Yana tegib nima qilib ketaveradi-da, hosil chiqib ketaveradi. Zo'r bir ko'rib havas qildik. Barakasini bersin aka, dehqonchiliklaringizni. Mayli aka, sog' bo'ling. Ha, mayli bo'ldi.